O'zbekiston Milliy metrologiya institutida O'zbekiston texnik jihatdan tartibga solish agentligi va uning tizim tashkilotlari yosh xodimlari ishtirokida davra suhbati o'tkazildi. Hozir shu haqda. Tadbir avvalida davlatimiz rahbarining joriy yil 24 fevral kuni yoshlar bilan o'tkazgan ochiq muloqoti, unda ilgari surilgan tashabbuslar hamda yoshlarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan ustuvor vazifalar yuzasidan batafsil fikr almashildi. Xususan, yosh mutaxassislarning kasbiy salohiyatini oshirish, ularni ilm-fan va innovatsion faoliyatga keng jalb etish, zamonaviy bilim va ko'nikmalarni egallashi uchun yaratilayotgan shart-sharoitlar alohida ta'kidlandi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari bilan alohida shu mavzuda uchrashuv o'tkazildi. Shuni aytib o'tishimiz kerakki, muhtaram yurtboshimiz ham alohida ta'kidladilarki, barcha rahbarlar bundan buyon yoshlar bilan uchrashadi, yoshlarni muammolarini aniqlaydi va muammoni yechimi bo'yicha manzilli tadbirlar olib boradi. Bu nima degani? Ya'ni biz bugungi uchrashuvda ham yoshlarga nafaqatgina imtiyozlarni gapirib berdik, balki ularni muammolarini, ularni qiziqtirayotgan masalalarni o'rgandik. Va bu bilan birga biz Qonunchilik palatasida qonunchilikni takomillashtirish bo'yicha, ularni ishlari, faoliyatida to'siq bo'ladigan holatlarni yechimi bo'yicha kerakli takliflarni yig'ib olgan bo'lsak, shu bilan birga ularni qo'llab-quvvatlash uchun beriladigan imtiyozlardan, loyihalardan qanday amalga oshirish kerak, ularni subsidiyalar olish yoki kreditlar olish imkoniyati qanday ekanligini tushuntirib berdik. Shuningdek, suhbat davomida tizimda faoliyat olib borayotgan yoshlarning taklif va tashabbuslari tinglanib, ularning g'oya va loyihalarini amaliyotga tatbiq etish masalalari muhokama qilindi. Bu esa yoshlarning fikr va mulohazalarini erkin bildirishiga imkon yaratdi. Ushbu yig'ilishdan keyin shu narsani ta'kidlab o'tish kerakki, bu yoshlar uchun juda muhim ahamiyat kasb etadi. Yoshlarimizni salohiyatini yuksaltirish, tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash, startap loyihalari, tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash loyihalari, ilm-fan taraqqiyotini yanada yuksaltirishga xizmat qiladi. Davlatimiz rahbari tomonidan yilda bir marta yoshlar bilan uchrashuvlar bo'lardi. Bu yildan boshlab mana yilda 2 marta yoshlar bilan uchrashuv hamda har payshanba vazirlik, idora, tashkilotlarda yoshlar kuni deb e'lon qilinishi bu juda odamni ilhomlantiradi, juda odamga motivatsiya beradi desa mubolag'a bo'lmaydi. Tadbir yakunida innovatsion loyihalarni qo'llab-quvvatlash, yoshlarning ilmiy izlanishlarini rag'batlantirish hamda amaliy natijaga erishishini ta'minlashga qaratilgan aniq vazifalar belgilab olindi.